Voy qizim, Odam soppa-sop bo'lib turib, o'zini kasalga solishi to'g'rimi, noto'g'rimi? uyga qo. Mana ona, qarang, odam soppa-sop, lekin o'zini kasalga sop qilib yotib olgan. To'g'rimi, noto'g'rimi? Hamma narsa bo'lishi mumkin. Balki odam ozginagina mehr xohlagandir. Mehr xohlayapti dedingiz. Demak, o'zini kasalga solish yomon emas. Yomon emas, bolam, yomon emas. Bunga arazlash kerak emas. Inoq, ahil oila bo'lib yashash kerak. Ona, addishi fikrlingizda, mana mehr xohlaganim uchun o'zimni kasalga soldim. Oy, yuragim. Hali sen qilganmiding bu qilig'i bolam? Bu qilig'ing yaxshi emas, bolam, yaxshi emas. Bor, kechirim so'ra. Ona, hozir normalni dedingiz-ku, yaxshi dedingiz-ku. Men prosta eshitib qoldim ki, Oyijon telefonda kelin o'zini kasalga solyapti deb gapiruvdilar. Kiyimlarimni yig'ib ketdim men. Ona, yomon emas deb keyin fikringizni bitta o'zgartirdingiz. Men ham ahmoq emasman, kiyimlarimni ko'tarib kelargan. Prosta eshitib qoldim Oyijon telefonda kelinim rol o'ynayapti deganlarni. Qalbimga og'ir botdi, ona. Yarashib olgin qizim. Ona, odam ozgina go'rdik bo'lish kerak. Go'rdising ham seni, boraqa. Mayli, chimadanim turib tursin, har ehtimolga qarshi.